Assalomu alaykum. Nimaga Braziliya qamoqxonalaridagi mahbuslar kitob o'qiydilar? Braziliya federal qamoqxonalarida o'qishni targ'ib qilish dasturi mavjud. Mahbusning har bir o'qigan kitobi unga berilgan qamoq muddatidan 4 kunga qisqartiriladi. Ya'ni bitta kitob o'qisa unga necha yil mahbuslik qamoq muddatidan berilgan bo'lsa, o'shandan 4 kun qisqartiriladi. Lekin yiliga 48 kundan oshmasligi kerak. Bu degani 1 yilda 12 ta kitobdan ko'p o'qimasligi kerak. O'shanda 12 ta kitob o'qisa yiliga 48 kun o'sha unga berilgan muddatidan kamayadi. Va ularning sa'y harakatlarini tasdiqlash uchun mahbuslar o'rgangan materiallari bo'yicha esse yozadilar. Ya'ni har bir kitobni o'qib chiqqandan keyin o'sha o'qigan narsalaridan imtihon olinadi. O'sha o'qiganlarini tasdiqlash uchun. Ozodlikda o'qimaganini qamoqda o'qishiga to'g'ri kelar ekan. Ajoyib mantiq.